Do'stlar, mana bugun safarimni 108-kuni. Alloh menga nasib qildirgani uchun 108 kundan beri sizlarga Alloh yaratgan mo'jizalarni video qilib, ulashib Makka va Madinaga yurib ketyapman. Do'stlar, mana bu binoni ko'rib, dunyodagi eng baland binoni ko'rib, men juda hayratda qoldim. Endi tasavvur qilib ko'ringlar, bu dunyoda yaxshi ishlarni, savob ishlarni to'plab ketsak, oxiratda jannatni ko'rib qanaqa taassurot olasiz? Bir o'ylab ko'ringlarda. Biz hammamiz bandamiz. Bir kun ketamiz. Qaytib kelmaymiz. Butun dunyo yig'lasa ham qaytib kelmaymiz. Shu sababli hozir savob ishlarni qilib olaylik. Oxiratda jannatda yurish hammaga nasib qilsin, do'stlar. Men Allohning yo'lida yurib shunaqangi man Alloh o'z ilmini beryapti. Men juda xursandman. Shuncha bandalarga, shuncha odamlarni mani orqamga qo'ydi. Lekin hamma joyda shayton bo'ladi degandek, ko'ryapsizlar, odamlar ham har xil gaplar qilyapti. Mayli, nima desa desin. Menga Allohning uyida ota-onam bilan ko'rish nasib qilsin bo'ldi. Inshaalloh Makka va Madinada, Ka'balarning atrofida ota-onam bilan aylanish, haj qilish, umra qilish nasib qilsin bo'ldi. Sizlarga duo qilib, inshaalloh vatanimiz tinch bo'lsa, men vatanimga xizmat tegadigan bola bo'laman. Chunki bu dunyoga hamma bekorga kelmagan bo'ladi. Intilsa, harakat qilsa, hammasini amalini ko'radi.